Barchaga salom do'stlar, men boshqacha video qilamiz. Ya'ni hozirda ko'pchilikning orzusi bo'lgan M410 ledingda qanday qilib o'zimiz akkauntimizga tushirib olishimiz mumkin? Va nihoyat biz mana shu savollarga javob topdik. Bizning usul juda ham oson va mutlaqo besband va stop reset mana shu narsa ishlaydi. Siz ham akkauntingizda ledning bo'lishini xohlaysizmi? Unda mana shu videomizga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Hozirda ko'pchilikka sir emas, juda ham ko'plab xatron saytlari ko'payib ketgan va mana shu saytlarni orqasidan o'zimizni yoqtirgan akkauntimizni xafosiga qo'yib yoki bo'lmasam mashkalar qo'liga akkauntimiz tushib qolishini xohlamasak, mana shu videomizdan uzoqlashmay turishingizni tavsiya berib qolaman va mana shu videomiz 20 ta like yig'sa, kelasi videolarimizda YouTube yoki Rafasini bepulga olish yo'llari va boshqacha variantlarni sizlar uchun taqdim etamiz. Xo'sh do'stlar, bizni birinchi o'rinda qiladigan ishimiz, ya'ni ikkinchi variant, biz yangi akkaunt ochib hech qanaqa donat qilinmagan akkauntni Dasijena va mana shu Classic kuponchalar yig'ish uchun mana shu pilot rejimiga tushamiz va mana shu pilot rejimida Classic kuponchalarni yig'ishga harakat qilamiz. Va albatta do'stlar, men sizlarga juda ham yaxshi idea berishim mumkin. Mana shu qilayotgan usullarimizdan foydalangan holda yangi akkauntga ledning tushirib, ularni hatto $10 dan $20 gacha sotish imkoniyati sizlarga tug'iladi va mana shu ikkinchi usulimiz juda ham foydali. Bizni birinchi qiladigan ishimiz yangi akkaunt ochib elektron pochta yoki emailga akkauntimizni ulashimiz. Va do'stlar, sizlarga qisqagina eslatma, bu video rolikni rus blogerlar tomonidan olingan va mana shu narsani men sizlarga o'zbekcha berib o'tadigan taqdim etyapman. Hozir ko'rib turganmiz do'stlar, biz iloji boricha ko'proq kill qilishimiz kerak va mana shu pilot rejimida missiya va decisionlarni bajarib, classic kuponchalarni yig'ib 5 ta kes yig'ishimiz kerak, faqat classic. Va albatta do'stlar, mana shu pilot rejimida iloji boricha biz ko'proq kill qilishimiz kerak va decisionlardan biri bu, biz sherigimizni knock qilib, David qilib, mana shu joyida sherigimizni telefon qilib chaqirishimiz kerak bo'ladi. Albatta bu rejim ham yakunlandi. Biz esa keyingi qiladigan ishimiz pilot rejimidagi transportlarni portlashimiz kerak bo'ladi. Iloji boricha faqat tezroq va undan keyingi qismlarini men sizlarga etib-etib aytib o'tib ketaman. Keyingi etapga keladigan bo'lsak, biz pilot rejimida botlarni havodagi transport orqali o'ldirishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun mana shunday. Guvohi bo'lganmizdek, bu etap juda ham oson bajarildi va bizning keyingi qiladigan ishimiz esa mana shu pilot rejimidagi transportlar orqali bot yoki odamni olov orqali yoqib yuborishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganmizdek do'stlar, bizning birinchi shagimiz, ya'ni birinchi etapimiz juda ham muvaffaqiyatli tarzda bajarildi va bizlarga 3 ta classic case taqdim etildi. Bizning esa keyingi qiladigan shagimiz juda ham oson, biz ya'ni arena o'ynab kill qilishimiz kerak bo'ladi. Guvohi bo'lganmizdek, bu shagimiz juda ham oson edi va bizlarga PUBG 5 ta classic kuponcha berdi. Qolgan shaglar esa juda ham oson va ularni sizlarga boyga yetib o'tganimdek etap-etap ko'rsatib o'tib ketaveraman. Biz hozirda bekorga mana shu BP tangalari uchun klassik narsalarni bekorga ochmadik va mana shu decisionlarni bajarish orqali bizlarga yana klassik kuponchalarni taqdim etyapti.
Endi dostlar, bizni qiladigan oxirgi ishlarimizdan biri o'zimizni yangi akkaunt ochganimizdan keyin druziyamizga yangi odamlar qo'shishimiz kerak bo'ladi va mana shuning uchun ham bizlarga mana shu decision orqali Apple'ga bitta klassik case berishi mumkin. Va dostlar, biz qolgan kuponlarni esa server orqali sotib olishimiz mumkin. Videoni esa kuzatishda davom etamiz. Xo'sh do'stlar, endi bizni qiladigan oxirgi ishimiz mana shu 5 ta klassik case'ni mana shu joyda ochamiz va qo'limizdan kelgancha 75% mana shu lednik tishi xavfi bor. Bugunga sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham do'stlar mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha Kokoy PUBG kanali sizlarga sog'lik, salomatlik tilaydi. Trojan, I don't. I'm up all night to the sun. He's up all night to get sun. I'm up all night for